আসসালামু আলাইকুম হুরমাতলি তালাবাদার জুজাফ পালিথিয়ানিকে ইনস্টিটিউটে সানাওয়াত টেকনোলজি ফ্যাকুল্টিতে উমজিয়ানিকে ফানলারে কাফিদ্র আছে মাদা উতলাদিয়ান মাত্রা সংস্কৃতিক ফানাদান মাসাফাবি তালিম মারুজাসে ওখতুচে টেকনিকে ফানলার নামজাদ কুশিব অদ রাহিম উইসনি নবাতাগি মারুজাসে মিতাল্লারনি ইলেক্টর ইয়ং ইয়র্দামদা পাইমাদলাশ মাউজুসিদা রেজা birinchi rejamiz elektr yoy uni hosil qilish va uning tasnifi ikkinchi rejamiz payvandlash yoyini oziqlantiruvchi tok manbalari va ularni tanlash uchinchi rejamiz elektrod qoplama va fluslar to'rtinchi rejamiz metal buyumlarni qoplamali metal elektrodlar bilan elektr yoy yordamida dastlabki payvandlash elektr yoy uni hosil qilish va uning tasnifi metallarni payvandlash usullari ichida termik sınıfka kiruvchi usullar oddiyligi turli qalinlikdagi xilma xil metallarni sifatli qilib payvandlash ayniqsa yuqori ish unumdorligi va boshqa qator afzalliklarga ko'ra sanoatda keng qo'llaniladi ayniqsa hozir metallarni metal elektrodlar bilan elektr yon yordamida payvandlash birinchi o'rinda turadi ma'lumki elektrod bilan payvandlanadigan metallar metal buyumlar oralig'idagi ionlashgan gaz va bug' muhitidan o'tib turuvchi kuchli elektr razryad elektr yoy deb ataladi 5-1 rasmda payvandlash yoyining sxemasi tasvirlangan 5-2 rasmda metal elektrod bilan payvandlanuvchi metal orasidagi elektr yoyini oldirish sxemasi tasvirlangan bu rasmda ko'rinib turibdiki oldin elektrodni metalga tekkizib uni orqaga tortamiz va natijada elektr yoy hosil bo'ladi bu elektr yoy hosil bo'lishi uchun elektrod bilan metal orasidagi masofa taxminan 3-4 mm tashkil etishi kerak bo'ladi qisqa tutashtirishdan kichik yuzadan katta tok o'tishida yuzalar o'ta qizib bir zumda suyuqlanadi bunda suyuqlanayotgan elektrod uchi elektromagnit sirt tortishish kuchlari va gazlar bosimi ta'sirida siqilib ingichka tortilib uziladi va u yerda yoy hosil bo'ladi payvandlash yoyini oziqlantiruvchi tok manbalari va ularni tanlash payvandlash yoyini tok bilan uzluksiz ta'minlovchi agregatlarga tok manbalari deyiladi payvandlash tok manbalariga quyidagi asosiy talablar qo'yiladi birinchi talab yoyning oson oldirilishi bilan uning barqaror yonishi ikkinchi talab tokning qisqa tutashtirilishini cheklanishi uchinchi talab ishchining xavfsiz ishlashi va boshqalar metal buyumlarni elektr yoy yordamida payvandlashda o'zgaruvchi va o'zgarmas tok manbalaridan keng foydalaniladi elektrod qoplama va fluslar ma'lumki metallarni payvandlashda grafit ko'mir va metal elektrodlardan foydalaniladi odatda grafit elektrodlardan shuyan va yupqa po'latlarni rangli metal va ularning qotishmalaridan tayyorlangan buyumlarni shuningdek ishdan chiqqan detallarni qattiq qotishmalar bilan payvandlab qoplashda foydalansa metal elektrodlardan turli qalinlikdagi po'latlarni payvandlashda keng foydalaniladi elektrodlarning diametri 0,3 mm'dan 12 mm oralig'ida bo'ladi metallarni qoplamali metal elektrodlar bilan elektr yoy yordamida dastlabki payvandlashda ko'proq ularning diametri 2-6 mm oralig'ida bo'ladi elektrodlarning uzunligi 225 mm'dan 450 mm'gacha oralig'ida bo'ladi bu elektrodlarning elektrod tutishga qisiladigan joyi uzunligi 30-40 mm qoplamasiz bo'ladi metal buyumlarni qoplamali metal elektrodlar bilan elektr yoy yordamida dastlabki payvandlash bu usulda payvandlash oddiyligi va turli metallarni har xil holatda puxta payvandlash sababli keng foydalaniladi bunda chok sifati ish unumdorligi payvandlanuvchi metallar xiliga markasiga tipiga qalinligiga payvandlashga tayyorlanganligiga fazodagi holatiga tok xiliga payvandlash rejimiga ishchining malakasiga va boshqa ko'rsatkichlarga bog'liq bo'ladi odatda elektrodli po'latlarni qoplamali metal elektrodlar bilan elektr yoy yordamida dastlabki payvandlashda payvandlanuvchi metal qalinligi
Ga ko'ra elektrod diametri quyidagi nisbatda tanlanadi. Ya'ni S metal qalinligi 1-2 mm bo'lganda, uning diametri 2-3 mm. Metal qalinligi 3-5 mm bo'lganda, diametri 3-4 mm. Metal qalinligi 4-10 mm bo'lganda, diametri 4-5 mm. Metal qalinligi 12-24 mm bo'lganda, elektrod diametri 5-6 mm. Metal qalinligi 30-60 mm bo'lganda, elektrod diametri 6-8 mm bo'lishi talab qilinadi. Metal buyumlarni qoplamali elektrodlar bilan dastlabki payvandlash texnikasi. Tegishli tip va qoplamali metal elektrod olib, uni elektrod tutqichga o'rnatiladi-da vertikal tekislikka nisbatan 15-20 gradus qiya tutgan holda belgilangan tok va kuchlanishda yoy oldirilib, shok vositalar boshlanadi. Bunda yoy uzunligini oralig'ida shakllanishiga harakat qilmoq kerak bo'ladi. 5-4-rasmda metal buyumlarini qoplamali metal elektrodlar bilan dastlabki payvandlash texnikasi ko'rsatilgan. Bunda ko'rinib turibdiki, zigzag usulda, aylanma usulda, to'rtburchak usulda, ko'pchak usulda elektrodlarni harakatlantirish yo'li bilan ularni payvandlash mumkin bo'ladi. Bugungi ma'ruzamiz tugadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.